Kir. Mana qizingiz. Ye, aytdim. Mana shu olgan deb aytdim men senga pulda. Hamma pulni sen olding. Hech yo'q qilmading. Mana o'ynashingiz olgan, aka menga ishoningsiz. Men o'g'rimasman. Mana qani siz olgansiz. Pullar qani? Menda pul yo'q, mana men siz olgan. Mana pulni bo'ladi. Sen olgansan, hamma pulni olgansan. Qanaqasiga men isbotlaymanmi? Sen olgansan. Qanaqasiga men olaman? Pulni. Aka, siz menga ishonasizmi, to'g'rimi? Qanaqa nima bo'pti o'zi bo'pti? Hammasini bu olgan, siz menga ishoning. Nima bo'pti o'zi bo'pti? Tushuntirib ber bundan. Yo'q. Men qanaqa pul? Menga qara. Nima deyapti bu? Aldama pullarni sen olib chiqib ketding-ku. Siz o'sha kuni meni haydab yubordingiz. Bir ikkalasi birga qoldi. Mana so'ng ikkalasi buni meni haydab yuborishgan. O'sha payt Pulni kim oldi? Kim oldi pulni? Olmadim dor. Menga qara. Pulni olding-ku. Shuncha pulni nima qiladi? Oyi. Pul qani? Pul yo'q menda. Pul qani? Pulim yo'q meni. Pulni shu olgan. Qanaqa pul? Qanaqa menga shuncha pul yosh bola nima qiladi? Qanaqa pul olgan bu? Nima qilgan? Qayerga ishlatgan? Bilmayman pulni men. Shuncha pulni nima qiladi yosh bola? Nima qilding pulni? Menda pul yo'q deyapman, men o'g'rimasman. Menda pul yo'q. Ketding pulni. Hammasini mana shu olgan. Ishoning, aka, mana shu olgan. Mana shu meni ko'chaga haydab Qanaqa pul olganman men? Bu yerda qanaqa pul bo'lgan? Shu meni ko'chaga chiqarib yubordi ikkalasi. Aka, men kechasi ko'chada qolib ketdim. Qayerda qoldi bu? 3 kundan beri ko'chadaman deyapti. Qayerda yotibdi? Pulni olib chiqib ketdi. Qayerga olib chiqib ketdi? Hamma pullarni olib chiqib ketdi. Aka, men sizni aldamayman. O'zidan so'ra. Qani pul qani? Topib ber akangga. Menda pul yo'q. Akangning mehnatini topib ber. Menda pul yo'q. Necha yillik yurayotgan hamma pullarni olib chiqib ketding sen. Menda pul yo'q. Ikkalasi olishgan. Ikkalasi katta qoqilishgan. Menga qarang. Siz yuring. Men o'zim hammasini tinchitaman. Yo'q, nima bo'pti bu yerda? Qanaqa pul? Hammasini men o'zim tinchitaman. Siz o'ylamang. Siz o'tiring.